Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, siz bilan yana siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Hech kim uchun sir emaski, 2022-yilning 9-mart kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining davlat kotibini siyosiy ishlar bo'yicha o'rinbosari Victoria Nuland xonim Amerika Qo'shma Shtatlarining Ukraina hududida maxfiy biolaboratoriyalari borligini rasman tan oldi. Victoria Nulandni bu maxfiy tajriba maskanlarini borligini tan olishi esa diqqat bilan eshiting. 1972-yilda imzolangan biologik qurollar to'g'risidagi konvensiyani Amerika Qo'shma Shtatlari buzganini bildiradi. Lenta.ru va RBK'ning ma'lum qilishiga qaraganda, rossiyalik yetakchi mikrobiolog olim Igor Nikulin Amerika Qo'shma Shtatlarining bunday turdagi maxfiy zaharli laboratoriyalarni o'z hududida emas, balki Ukraina hududida barpo qilishining o'zi o'ta yirik xalqaro miqyosdagi jinoyat sanaladi. Mikrobiolog Igor Nikulin buni, ya'ni Qo'shma Shtatlarining Ukraina hududida o'nlab sonlarda olib borgan biologik tadqiqotlarini e'tiborli bo'ling. Ukraina hududida 2009-yilda to'satdan yangi turdagi gemoragik pnevmoniyani, 2011-yilda xolerani, 2016-yilda cho'chqa grippini bo'y ko'rsatishida bosh sababchi deb izohlagan. Bundan tashqari 2012-yilda Ukrainada tibbiyot uchun mutlaqo yangilik sanalgan virusli xastalik ham tarqalgan va u ko'p o'tmay yo'q qilingan. Xuddi mana shu yuqumli kasalliklarning barchasida mikrobiolog Igor Nikulin aynan Qo'shma Shtatlarni Ukraina hududida faoliyat yuritgan maxfiy laboratoriyalarni ayblagan. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.